Voy, ana o'lib qoldi. Tur. Voy, o'lib qoldi. Suv, kimdir suv o'zi olib keldi. Bor. O'lim vaqti 23:46. Al boshingni. Jannatda bo'lsin, o'zing panohingda. Boshingga nima kiyib olding? O'ldi bu, sasishni boshlaydi hozir. Bor, suvga. Tur. Men senga aytdim. Biz senga aytdikki ichmagin deb. Akala, nima bo'ldi? Sal qol, o'lib ketaring. Ya, unaqa demaylar, ozgina ichirilik, balki o'lib qolar. O'zi kim seni bu yerga chaqirdi? Siz chaqirdingiz-ku? Bo'pti, mayli, tur. Yo, tur. Milsa keldi. Endi hammamiz. Milsa keldi, qoch. Qoch, qochding. Qoch, nari tur. Oynaga. Vashe bala, nu. Surish kerak. Qaqa surasiz? Qiz olib kelganingiz yo'q-ku? Ye, rostdan ham. Bo'la. Milsa keldimi kana? Bilmadim. Sizni Toshkent propiskangiz bormi? Yo'q, sizda-chi? Menda ham yo'q. Voy. Propiskasi ichganlarga qancha berar ekan, ha? Toshkentliklar bilan bir xil bersa kerak. Voy, bola, adam keldilar. Nima qilaman men endi, adam keldilar, voy. Ye, dadasi bilsa ekan, muammo yo'q. Dadangiz bilsaligini oldinroq aytmaysizmi? Adam? Milisa? Milisami, dadangiz? Yo'q, adam Milisa emas. Bo'lmasa eshikni kimdir ochsin. Biror kishi ochsin. Siz oching. Singe. Biror kishi ochsin. Tur joyda, boring shahara. Siz kattasiz-ku, o'zingiz ochib keling. Menga nima? Bolalar, sizlar xalq biroylar kim ochishini men ungacha eshikni ochib kelaman. Aka, bunaqa emas-da. Voy, yeb ichib, hisobni to'lamay ketibsizlar-ku. Men ofitsiantman, restorandan kelyapman. Yana teshib chiqmasin. Bolalar, shu takan bolalar. Milisaga yana yaxshi edi. Bolalar, nimadir qilib pulini bera olmasak bo'lmaydi. Ertaga o'qishimizgacha boradi. Uni ustiga ichganimizni ham ko'rgan. Nizashda o'qishdan haydalib ketamiz. Davay bolalar, nimadir qilaylik. Men pulni kim berdi? Mana pulim, men yeganimga pul to'layman har doim. Tuban odam emasman unchalik. Mashina sotib nimadir qilarsiz? Faqat rozi bo'ling aka. Iltimos, qaytib bormanglar. Turqinglarni ko'rmaylik. Bo'la, abu erta telefon so'rab qolsa nima deymiz? Shu kayfni yo'qotgansan devoramiz. Ertalab bo'ldi, yuring uxlaymiz. Biz yolg'onchimizmi shunda? Talabalar, bugun sizlar bilan arxeologiya to'g'risida gaplashamiz. O'zi arxeologiya to'g'risida qanaqadir ma'lumotga egamisizlar? Chinarli, bo'lmasam hozir o'zim sizlarga batafsil hammasi to'g'risida tushuntirib beraman. Arxeologiya, Masson unga quyidagicha ta'rif bergan. Mahmud. Bundan keyin soqolni oldirib, akkuratni yuraman deyman o'zimga qarab. Tinchlikmi? Bitta qizni sevib qoldim. Kim ekan u? Keyin aytaman. Taqillat. Bo'la, undan ko'ra pivanig'i yaxshi edi. Maladis. Assalomu alaykum ustoz. Hurmat yuzasidan kirsak bo'ladimi? Nima bu ahvol? Birinchi kundan shunaqa bo'ladigan bo'lsa 4 yil davomida qanaqa o'qiysizlar, hurmatli talabalar? Yo'q, ustoz, bu oxirgisi. Hali el ardog'idagi buyuk arxeolog bo'lamiz, ha? Da. Mayli, endi kiringlar. Tavba. Chalg'imaymiz, ha? Xo'sh, yana kimda qanaqa savollar bor? Ustozim, assalomu alaykum. Savolingiz bo'lmasa, davom etamiz. Tarix va arxeologiya bir-biri bilan chambarchas bog'liq bo'lib, bir-birini to'ldiradi. Ular aslida bitta fanning ikki sohasidir. Tarixning asosiy manbai yozuv va uning manbalari bo'lsa, arxeologiyaning manbalari unga nisbatan qadimiydir. Uning ilk davri. Ne bu bolalar hammasi bugun ochki taqvogan? Bir xil bo'lib yurishmoqchi bo'lgandir-da. Hechamdi, bularni hammasi chekvogan. Voy bo, vaqtma qilmaylar, javna qilmasdir.
yozma manbalarsiz davrga. Men o'z nimachi taqib oldim, men ichmadim u. Adam aytganlar haq bilan bo'l. 10 ta odam sakrasa 11-chisi bo'ldi deganlar. Ko'ryapsizlarmi, qanchalik bu qadimgi fan hisoblanadi. Ana qizi bor. Bugun siz bilan bir ovqatlansak nima deysiz? Mana ham ovqatlanishga ketyapti-yu, yuring. O'tiribsiz Sherxon? Prosta bolni ozgina chiqishtirishmayapti-da, shunga shu yerda o'tiraman. Yoki de ketaymi? Xafa bo'lmang, chiqib ketasiz. Endi birinchi kun-ku. Olinglar bolalar. Suroch ol. Akalar, yaxshimisizlar? Qayoqda edinglar? Sizlarni ancha qidirib topa olmadim. Topa olmaganing yaxshi edi o'zim. Darsdik, bratishka. O'zingda nima gap? Kecha zo'r bo'ldi, akalar. Nima bo'ldi o'zi? Eslolmayapman. Kecha shu siz rosa og'zingizni Yo, uyda edik. Kecha men oilamni olda edim. Mana rasmi. Kecha telefonim yo'qotib qo'yman boru. Xo'p, men nima qilay? Shundoq ko'zimni ochib yumsam telefonim yo'q. Olinglar. Ha, turdik bolalar. Siroch, sen hech tuymaysan-a? Cho'nchagingga savol dars deysan, yur, ket. Qizlar, o'qib nima qilamiz? Ertaga ishlamasak, babir erga tegib ketamiz. Yo'q, men erga tegmayman. O'zimni o'zim eplayman. Erkak zotiga umuman ishonmayman. Institutga nimada keldingiz? Taksida. Taksist erkak kishimidi? Da. Erkak zotiga ishonmasangiz, mashinasiga qanaqa qilib o'tirdingiz? Hey, qizlar, urushmanglar. Axil inoq bo'linglar. Sizni erga tegis kelmas ekan, sizni erga tegis kelar ekan, qo'yaveringlar. Hammaning hayoti har xil. Axil inoq dugona bo'lib o'tiraylik, xo'p? Mayli. Masalan, meni ismim Semnur, men qo'ylidan kelaman. Avzingizlarchi? Meniki Zebo. Yunusobodda tug'ilganman, aytganimdek. Yoshim 17-da. 17-da? Bir oldin chiqqanman, maktabga. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Ko'rinishingizdan juda ham aqlli bolaga o'xshab ko'rinyapsiz-da. Unaqa emasman, lekin hali. Qaysi maktabda o'qigansiz? 112 maktabda o'qiyapman, ixtisoslashtirilgan. Siz ham 112 maktabda o'qiganmisiz? Ha, siz ham 112da o'qiyamiz. Yo'q, men ham prosta maktabda o'qiganman. Qarang, sizga bitta savol bersam maylimi? Mayli, bering, bering. Faqat fizikadan bermang. Turbaxoga o'qiyapman. Yo'q, qanaqa fizika? Anaqa, kalan chekish bilasizmi? Voy bu, namuncha hamma yoni shovqin qilib yubordinglar, bozor bo'lib ketibdi-yu. Tayyorlaninglar, 3-chi parani boshlaymiz. Xo'p, bolla qolsang, qizlar chiqib ketursan, ozgina gap bor. Diyora, xo'p, yuring siz bilan dekanatga borib kelaylik. Xo'p, o'zi nima masala bo'yicha? To'g'risi, hech kimga aytmoqchi emas edim. Lekin sizga aytaman. Aha. Xullas, men boquvchisini yo'qotgan odamman. Shuning uchun kontraktda milliy foizi davlat tomonidan to'lab beriladi. Shuni gaplashishga kirishim kerak. Faqat hech kim bilmasin. Sizga ishonib aytdim. Xo'p, kimga ham aytardim, ishonavering. Rahmat. Tez chiqaman, unaqa ko'p qolib ketmayman. Aha, xo'p. Yering. Ismin Sherxon bo'ldi. Tur chiqib ketsan, kerakmasdan bo'tdi. Tur! Xo'p, bolla. Men sizlar bilan ichganim bilan tashqarida normalniy odamman. Xo'p, bu bilan nima demoqchiman? Hali 4 yil birga o'qiymiz. Bir-birimiz orqamiz yopishimiz kerak. Shu yerda gap shu yerda qolish kerak. To'g'ri, to'g'ri. Men qo'shilmadim. Kechasini ichdinglar? Voy, rostdan ichdinglarmi? Ish qilib hech kimga hech narsa qilmadimi? Yo'q, kola ichdi, Jafarjon. Kola. Bolla, yana bir gap, bir-birimiz paddeshka qilaylik, bir-birimizga iloj boricha yordam beraylik, bolalar. Oqibat yo'qolmasin, ha? Ha, da, da. Qo'shilaman, to'g'ri. Bolla, siz to'g'ri gapirdingiz. Qolganlar geng. Shunaqa gaplar deydi. To'xta. Yo'q, anu ketdi.
İşiniz bitti mi? Hem bitti. Rahmat, kattakon kutup durganingiz uchun. Xullas, domlaga aytgani uchun bugun chakasan. Yo, qani chakasan? Qani och, adichi, qani. Og'zingni och, qani. Qani ke, og'zingni och. Asalim chiqdi-yu. Ey shirin qiz. Ey o'zingni olma. Uzr bo'llar, sizlarni ko'rmay qolman, a? Hazillashyapsanmi? Nima? Ko'rinmaydigan omonlarga o'xshaymiz. Men birattan tashqari hammanglar ha. Rahmat, rahmat. Kutmagandim. Nima bo'ldi? Voy. Ishkal. Voy, yordam berish kerak. O'zini go'shtini o'zi yesin. Sanlar nima ishlaring bor ketdi? Jinni misalla to'xtalaring. Bo'la, ana yerda ishkal bo'layaptimi deyman-da. Oho, bo'la, bu yerda asta surish kerak. Shaharliklar o'zi hal qilib ola o'zining muammosini. To'g'ri. Jafar. Akele yaxshimisizlar? Zo'rmisan? O'zing tinchmi? Sizlarni anchadan beri taniydigan yo'qsizmi? Yo'g'i, aynan ketdi. Sen Toshkentni yaxshi bilasan, ha? Ya bizni bir yoqqa aylantirish ko'p bor. Bo'ldi, qayerga boramiz? Ana bordi-ku, ana skvermi? Yo'q, ana Oybeyman. Yo'q, qanaqa oybey? Esmi Shodiyor? Jinnimisan? Toshkent Center bor-ku. Xo'p, Magic City-mi? Yo'q. Qatki? Qo'ylar. Olbor bizda aylanaylik. Ya qo'yinglar, undan ko'ra mana bu skver joylashgan, o'sha yerga boringlar. Vo, mayli, yur. Ketdi. Faqat ismi ham xunuk bo'lgan ekan. Ko'zimga juda tanish ko'rinasizlar. Sirkda ishlamaganmisizlar? Siz anu Morjuna tardingiz, menimcha. Ma'murat lekin sirk bashari ekanlar. Sharingni qara. Maymunga o'xshaysan. O'zing sochingni qara, Roldinga o'xshaydi. Ey. Qiz ko'tingni. Kulish kerak bu joyga? Ey, qistonman senga. Bo'pti mayli, seryozni aytaman. Bilasan, senga gapiryapmanmi? Ko'zim ochdim borish kerak o'qishga, undan keyin sevishga. Yuvdim yuzim muzdek suvda, chunki issiq suvga yopil to'lashga. Lekin oliy maqsadim, niyat qilgan diplomim kabi. Sababi hozir nolishdim, chunki bu hammasi o'tkinchi hayotda. Bu dunyo sinovda, har doim esda saqla. Hech ham unutma, bu dunyoda hammamiz student.